Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, obunachilar, akalar. Chiroqchi mashina bozorida kirish joyidan birinchi qismni boshlaymiz, xudo xolasa. 16 bugun sanamiz 16 oktyabr chorshanba kuni bilan. Realni Chiroqchidagi narx-navolarni sizga ko'rsatamiz. Xizmatdamiz, yetib kelganmiz bugun ham. Laykalarni bosasizlar, fikrlarni qarshidan, Chiroqchidan qanaqa bo'lsa narxlarini chiqaraylik, kommentariyada yozaverasizlar. Shuncha joydan kelib, xizmatdamiz. Like'ni bosinglar, tekin narsa, sizdan hech nima ketmaydi, bizga o'tib qolmaydi. Shu, bilmadim nimaga promotorlar yaxshi like'lar bosilmayapti. Bosib qo'yinglar videoni ko'rishdan oldin. Xo'p, birinchi qism bo'ladi, aralashtirib, hammasi Gentra, Cobalt, Nexia, endi yo'limizdan chiqqanini boricha, iloji boricha dehqondan arzonroqlardan ko'rsatishga harakat qilamiz. Variant, nasiya, barter hammasini so'rab ko'ramiz. Xo'p, obunachilarimiz uchun yangilik. Uydan mashina sotmoqchi bo'lganlar yoki mashina olmoqchi bo'lganlar uchun Telegram kanal ochdik. Ya'ni uydan sotiladigan mashinalarni qo'yib boramiz. Ekranda QR kod turibdi. Ana shuni skanerlash orqali o'tishi mumkin. Skaner qanaqa deganlarga boshqa bir telefonni oling, internetni qo'shing. Ana shu kamerasiga kirib, skaner QR kod tusiga tuting, sразу Telegram chiqaradi. Yo'q, men unaqa skaner, boshqa narsani tushunmayman deganlarga videoni opisaniyasi kommentariyasida linkini qo'yib qo'yamiz. O'tib bemalol o'sha Telegram kanalimiz degan ko'k yozib turadi. Ana shuni ustiga bosib, podpiska bo'lishlaringiz mumkin. Xo'p. Mashina Viber'da juda ham ko'p, hammasini bir qator ko'rsatib ketaman. Endi kimdir ruxsat beradi, bermaydi, qo'ldan kelgancha. Bu Cobalt. Nechinchi yilgi Gentra? Rabiga 57. Mexanika, ya? Xo'p, birinchi mashinamiz, bittagina like qo'yib qo'yasizlar, boshlaymiz. 23 yil 57 ming yurgan mexanika Gentra. Nima ish bo'lgan olgandan keyin, salondan chiqqandan keyin? Balon chexol? Balon qo'yilgan. Balon olishgan. Benzin, ha? Benzin turibdi. Xo'p, abezlar bor. Mana e'tibor qilasizlar. Kraska doza. Qayerdan, sakajon? Chiroqchini o'zini mashinasi. Akkaman. Salonni olganmisiz? Tritchli dedim. Akkuratligina chexolchalar rolga. Savodlar bor. Adashmasam bezmagnitofon chiqqan bo'lgan, ha? Savod bilan bor, lekin magnitofonsiz. Mana 23. O'sha bagajda ham bosoringda. Gentra mexanika 23 57 ming probek. 18 ming bo'lgan ekan. Bu nima? O'zlaringiz mashinalaringiz-a, shu zonaniki. Chiroqchining mashinasi. Nech bildingiz? 160. Kelishtiring, 160 balandroq. Ha, kelishtiramiz. Nechiga bermagansiz? Bor, so'rashgandir, ya'ni. 150 ga bermadim. Naqdda 150 million. 150 naqd pulga bermadim. Foydasi yo'q. 45, 40 so'rab pul yiqqanlar bo'lsa, telefon qilsinmi yo? Telefon qilsak. Gaplashiladi. Nasiya, bank, barter. Gaplashiladi. Nomer? 93. 93lik 901. 901. 77-79. 77-79. Charchamaymi, o'zingiz bersin. O'zi bilan dagovorni variant gaplashsa bo'ladimi? Misol uchun 5-6 ming bo'lsa-da, qolgan narsani qilib ustsiz. Kelishilaverar, charchamaydi. Ajdanaga ham iloji bor. Nechinchi yilgi jon Gentra? Shaxsiy mashinamni qo'yib, kredit oldim. Bu kredit Vodiy taraqqiyot bankidan 1 kunda 1 soat ichida hal bo'ldi mana. Kelasizlar, ko'rasizlar, o'zlaringiz baho berasizlar hammalaringizni. Kutib qolamiz, kelinglar. Obunachilar, anchadan beri Vodiy taraqqiyot banki reklamasi videolarimiz ichida ketyapti. Yurtdoshlarimiz juda ham qiziqishyapti. Har shahardagi Vodiy taraqqiyot bank filiali yurtdoshlarimizga yili past mashinalarni kredit qilishda yordam beradi. Ya'ni misol uchun bank qilib olish istalgan turdagi 2000-yinchi yildan yuqori bo'lgan barcha avtomobillarni bank qilish bilan shug'ullanadi. Demak, Vodiy taraqqiyot banki o'sha yili 2000 dan yuqori bo'lgan barcha turdagi avtomobillarga garov evaziga pul beradi. Bu naqd plastik qanaqa? Naqd ko'rinishida bo'ladi. Asosan Devo Chevrolet avtomobil eski bo'lsa, Devo Chevroletlarga. Bir kunda naqd ko'rinishida deyilgan, 2-3 soatda chiqarib beramiz naqd ko'rinishida. Demak, bu o'sha bozordan nasiyaga bermasa egasi bank pul olish uchun yaxshi imkoniyat. Shunday. Bu kelibsa, obunachilarimiz siz yoningizga bu Qarshi shahardagi filial kutib olish yo'natish o'zingizdan endi. 10 million so'm misol tariqasida olsangiz, 13 million so'm qaytarasiz 1 yil davomida. Bu 10 million so'm grafik, ya? Shunday, 1 yillik. Demak, kelisini o'zingizga uchrasizsiz, Sanjar aka, mana bizning kanalda edi. Kunali. Ekran nomerlar va batafsil ma'lumot uchun murojaat qilasizlar. Rahmat. Yana ham iloji bor. Nechinchi yilgi jon Gentra? 2021 yil. Mexanika. Nechta yurgan?
Probegi. Probegi 91 000. 21 mexanika 91 000 km probeg. Ko'ringlar, 2021 mexanika jentri 91 000 yurgan. Metan 4-chi pakalini bor. Motorlar kulish deymagan, ABS bormi? ABS bor. Biladingiz, konsernik gidravlika ABS hamma narsa bor. Probeg hozir. Probeg 90 000 ekanmi? 90 000 probeg. Xo'p, radnoy magnitofon i soatlari bilan chiqqan ekan bu variant. Qayerdan saki, qayerdan mashinasi? Chiroqchining o'ziniki. Endi so'raymiz akajon. 21. Xo'p, taglari. Kraskasini aniq qilib ayting endi. Oldidami? Demak, passajir oldi kirlarda kraskasi bor. Shunda. Tekshirib ko'rib olaveradi. Kalinkalarning ko'chirib ko'rsin, kalinkalarning dastur. Mhm. Xo'p, mexanika jentra 2021 91 000 yurgan 4-chi pakalina gaz, passajir oldi kirlarda kraska. Tekshirasizlar, bu qolgan joyda muammosi yo'q. Nech bildingiz? Kelishtirib ayting. 140 bo'lsa beraman. 140 bo'lsa mo'ljali bor sotish. Bermagan narxingiz. Sotmagansiz, ya'ni. 135 naqdda puli. Naqd pulga yo'q. Nomer berib qo'ying. 88. 88lik. 198. 198. 81 81. 81 81. Dokumentda joyida xudo xolasa. Hujjat muammo yo'q. Muammo yo'q. Telefon qilinglar. Bu variant bank nasiya qanaqa? Bank bo'ladi, variantga yo'q. Nasiyaga yo'q, bank qilib olsa bo'ladi. Nomerlar olib qo'yildi. Nechinchi yil akajon Cobalt? Narxini aytib qo'ying ha. 85. 99 411 411 1830 1830. Telegram ishlaydi. Nechinchi yil, nech pul bo'lyapti savdo? So'raganlar bo'ldimi? Yo'q, bu rosti narxda endi, qiziqda. 80 ga bermadingiz, yili 12. Kraskalar qanday edi bunlar? Oldida bor. Naqdga so'radim 80, bermadingiz-a, qo'ysa ketadi. Yaxshimi motor, hadoy? Charchabey, rahmat. Sardor. 2012-13 shunaqa 80 millionga sotmadim deyaptilar. Qo'ssa ketadi. Bo'ldi, keling. Sizni ko'p ko'rayotaylik. Assalomu alaykum. Sof savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15%gacha bor. Uchtasi birdali italyanki effekti zo'r bo'lyapti. Simiraman degan insonlar uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va red jenshin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'ladi. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali oq dog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Ozdirish uchun Tony Pantera, Fadzor, Valsini, Bobby mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. Endilikda Tashkent Motors Qashqadaryo filialida xalqimiz talablariga binoan barcha turdagi yengil avtomobillardan tortib eng so'nggi zamonaviy maxsus texnikalargacha sotuvda mavjud. Xo'p, bu yerda siz oilangiz va biznesingizni rivojlantirish uchun barcha turdagi texnikalarni topishingiz mumkin. Manzilimiz Qarshi shahar, Abez yo'li, Nazira Petroldan Jayxunga qarab yurishda o'ng qo'lda avtosalonimiz keladi. Yanada batafsil ma'lumot uchun ekranda nomerlar 71 294 94. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Necha? Qayerdan keldingiz bugun chiroqchiga? O'zingiz qayerdan? Shahrsabz. Shahardan. Ha. Bu ayting, men buni haydamagan bo'lsam, o'zingiz ma'lumot beringmi? Bu motor ana bu hamkor. Hamkor, xo'p. Motor 200. 200 lik, ha? Ha, 200 lik. Benzin. Ha. Anaki. Benzin. Nima aybi bor buni? Bitta akkumulyator almashtiradi. Bitta akkumulyator qo'yib haydash kerak, xo'p? Nechi pul qilib berasiz buni? Naqd pulga 12. 12 millionga berasiz. Nasiya iloji bormi? Bor, gaplashamiz. Gaplashamiz. Nechi pulga qilishdi bir tanishlar? Menga bergan shuni boryatasanmi shuncha joyga degan bu bordir? 15 ga ana qo'lli garaj ana variant. Hamma yo variant nasiya bo'lyapti-da. 1 yillik ana maytib yo'q. Naqdga? Naqdga. Nomeringizni bering ha, birga bo'lar. 91 lik. 91 lik.
071 071 82 17 82 17 Naq bo'lsa qaramaysiz bir qismga, sotasiz. Bir qism qaramaysiz. Qanday bo'ladi dokument nomer? Dokument hamma joyiga. Joyda? Hamma joyiga. E, gap yo'q. Charchamang. Like'ni ham bosib qo'yasiz, chiqadi bugun endi. Albatta, sizni hamisha ko'rayotaman. Charchamang. Safarga kelsak qarab, shu talla anaqa qilayotaman. Rahmat akajon, charchamang. Xo'p. Akamiz naqdga 4000 bir qismga sotaman deyaptilar, telefon qilaverasizlar. Xo'p, buni ko'rsatdik. Avtomat kobalt mı şunda? Avtomat kobalt. Şunda benzin. Ha, metan gaz. Kimler eken kobalt akılar? Narxı. Narxı ne ayting? Yili probige. Yürgeni? 23, 67 min avtomat. Bu ne iş buldu? Bir manyaz buldum, kança kadar? 153 yarım. Çatmadız, 153 yarım. Bana, reyaline sonra geldik. 53 yarım gibi verim yaptılar. Çerçemeyin. 153 yarımga verilmadi deyilyapti. Marhamat, ko'raverasizlar. Bu yerda yana bitta Cobalt. Cobalt avtomat yana bitta. Sizam akajon? Ha, men televizorga chiqarmadim, olib. Yili probega. 21 81 ming yevro. Avtomat 145 million. Charchamasmi? Charchamasdan. Cobalt ko'ryapsizmi siz ham? Yo, biz aylanib yuribmiz. Qanday narxlar o'zi? Ko'tarilgan narxlar bir oyga nisbatan. Kuzatib turasiz? Kuzatib turaman. Narxlar yana ketib ko'tarildi. Qimirlagan, ha? Charchamang. Xo'p, 21 shunaqa. Qara, 21. Aha. 145 million. Xo'p, yurgani 81. Bo'ldi. 21 avtomat Cobalt, 80 ming probeg, metan gaz, 4-chi pokoleniya. Gidravlika, konditsioner, ABS bor hamma narsa. Kraska. Toza. Ko'raveramiz, tekshirib, probeg kraskasini. Qayerdan sakajon? Chiroqchini o'zining mashinasi. Hop. 81 ming. 21 avtomat Cobalt 81 ming kilometr probeg. Cobalt avtomat ko'raverasizlar. Kraska, probeg, bexijolat tekshirib olaverasizlar. Gen diagnoz beramizmi, yo'l sotdimi? Qiziq yo'q, muammo yo'q hujjatdan. Nech pul so'rashapti bozor tanishlar? Naqd pulga realni, borini ayting. Realni 35, 38 so'rayapti bermayapti. 135, 138 millionga bitmadi. 40 ming o'ljal, necha endi? 40 dan. Baravari 40. 40-40 tepa gaplashiladi. Lekin bu muammosiz nomer bering. Telefon raqamingiz. 33lik. 33lik. 187. 187. 0222. 02 22. 22. Akajon charchamang, bozoringiz bersin. Telefon qilasizlar. Bu o'z bilan nasiya variant gaplashsak bo'ladimi? Kelishilaveradi. Gap yo'q. Chiroqchilik ekanmiz. Qiziq yo'q ekan xullas. Xaridorlar bo'lsa bo'l, telefon qilaverasizlar. Cobalt. Sizdan akajon bu. Necha yuz yurgan? 150 lar. Qachon chiqdi bu? Bu 4 kun bo'ldi. Xo'p, Cobalt avtomat oq 20 25 mi? 25. Hozir Dalmamit 24 oktyabrda chiqqan. 150 km yuryapti. Necha pul qilishyapti, ya'ni bir pul chiqaraman deganlar. 65 gacha boryapti. Zo'rku, sotish kerak. 62,5 qarshi sotildi bachka. Nima sotmayapsiz endi? Endi da bozor. Chiqqan o'zi bo'ldi. 65 naqd mi? Ko'ringlar. 150 km. Nomerlarni olibsiz, notarius ketaverasiz. Ko'ringlar, 165 ga bermadim. Demak, bunda kuzov 25 bo'lib chiqqan ekan. Nomeringizni berib qo'ying. 94lik 646 alohida tushiramiz aka bilan kelaman. 94lik 646 646 94 89 94 89 bank naqdmi o'zingiz qayerdan? Vasxotdan mashina. Chiroqchi Vasxotdan mashina. Charchamang, bozoringiz bersin. Soting yana 65 so'rasak kimdir naqdga. Telefon qilaverasizlar bexijolat. Jentrasizmi akajon?
Nechinchi yil ko'rsak bo'ladimi? Yil probeg. 2000 yurib. 22-23? 23 sentyabr, oktyabr. Ha, yoshiga to'layapti, to'lgan, ha? Demak, 23 sentyabr, 3000 probeg. Radnoy turibdi, diska bo'ldi. Nima o'zgarish bo'lgan o'zi? Sehol. Hech narsa, zavod holati turibdi. Abez bormi? Abezi bor. Gentra mexanika 23 3000 km probeg. Xo'p. Radnoy sizda abagriflari bor. Xo'p, magnitofon bilan chiqqan, savodsiz chiqqan agar. Magnitofon bor. Moyka bormabsizmi? Moyka borsangiz berga ketadi birdan. Yo'q. Ketadi. 23 ta hammasi tushib ketadi bittada. Bu necha pul qilib berasiz? 160 deyapsiz. 50 lik. Necha so'radi o'zi? Naq pul bilan so'raganlar bo'lganda, xaridor. 50 lik necha? 7 ga. 150 lik yetdimi? Yo'q. Yaxshi chiqqan naqlik. Naqd kami? 150 lik yetdi. Mo'ljal necha o'zi? 58, 59. Tortishmang endi 50 100 ga. Baraka top haydasan olgan odam. Berib yuboramiz. O'z qayerdan? Cheldan. Ko'kdala, Chel. Nomeringizni berib qo'ying. 97 97lik 066 970 bank qila olsak bo'ladimi? Farqi qizig'i yo'q, charchamang, bozoringizni bersin. Ko'ringlar, mexanika Gentra pashkasidan so'raganlarga 1 yil avval salondan chiqqan 3000 km probeg, hech nima o'zgarish qilmagan. 157 larga yana plus chiqaradiganlar bo'lsa, gaplashlar. Nomer olib qo'yildi. Xo'p, Cobalt avtomat. Bormagan egasi akalar buni. Yili bilsa bo'ladimi, naq yil? 2023 dekabr chiqdi. 23 dekabr Dark Moon. Rang to'g'ri-ya Dark Moon. Dark Moon. Xo'p, probeg nechta bo'ldi? 1700. Pachka turibdi, demak. Nima oldi? Nima ish qildingiz olgandan? Balon, chexol polik ayting shularni. Sizga qo'yilmagan. Zavod-a hammasi. Benzinda turibdi, gidravlika, konditsioner, ABS. Ko'ringlar, 23 dekabr, 1000 km dan oshiqroq probeg, zavod holatda turibdi hammasi, Dark Moon rangi. Nechta pul qilib berasiz buni endi? Pul yiqqanlar bo'lsa bir. Bilmasam 162 so'rayapsiz. Kam bir birini. 162 so'rayapsiz. Necha so'rashdi? Bozor, uy, pul chiqargan odamni gapiring. Endi u yog'i bilmadim, narxini so'rab ketyapti hali. Ha, jazmani yo'q. 45-50 gacha so'rasa bo'ladimi? Naqd bo'lsa. Amroq bo'ladi. Kelishlar yana, o'z qayerdan? Chialdan. Ko'kdala Chial. Nomer bering iloji bo'lsa. Telefon raqami. 99 lik 081 26 20. Bank? Farqi yo'q. Bank ham chiqara olsak bo'ladi. Charchamang, bozoringizni bersin. Ko'ringlar, avtomat Cobalt. 23 dekabr 1700 km probeg. 62 baho so'rab turibdi. Endi bu yog'ini so'ravorasiz, kelishtirib. Bu endi xaridorga bog'liq. Bank ham chiqarar ekan. Qaysi kanal? Sardorbek deb qidirasiz. 16 avtomat Lacetti, metan. 4-chi pakarini. Bormagan Lacetti'ning egasi. Sizmi? Darchamasizmi? Siz? Darchamasizmi? Darchamasizda. Ko'rinmaysizmi? Ko'ribmiz-damiz. Aynan. Bozorda bo'lgan. Egasi bormagan Lacetti'ning. Sizmi? Nechinchi yil? Ko'rsak bo'ladimi? Probeg 190. Xo'p, 13 avtomat Lacetti 1.6 full looklik variant. Brizi nechta probeg? 95. Briz 95 ming. Tekshiraveradim probeglarni bemalol. Ko'raveradi, demak, probeglarni tekshirib. Qayerdagi akajon mashina? Shaharda. Chaqirsangiz? Qara, bu motor, korobka, hadoy ish chiqadimi olgan odamga? Chotka? Chotka. Shumka bo'lgan mashina. Xo'p. Shumkalar bo'lgan. Metan 4-chi pokoleniya. Kraska nima deysiz? Kraska toza. Toza, tekshirib. Endi zanglar bo'lishi mumkin yilga nisbatan. Zanglar olingan bo'lishi mumkin, lekin 13mi? 13. Ko'raverasizlar. Xo'p, ichnari. Ko'ringlar, shumkachalari bilan qimmat polikchalar tashalgan. Kraskalari yo'q, kaltak yo'q deyilmoqda. Bexijolat tekshirib ko'raverasiz.
Lacetti 1.6 avtomatik shxivozlarga 2013 190 ming probek, kraskasi toza, metan gazlar tayyor. Bu yog'ini endi tekshirib ko'rib gaplashiladi. Nech pul sotmadingiz? Naqdga pul chiqardi, shunchaga yo'qdi deysiz. Bormi? Naqdga ya? 8 ming atrofi plus-minus bo'lib qoladi. 100 millionga sotilmagan. Yaqina bitishi. 100-200 dollar. Ko'proqmi? Qo'ydi 9dan bir 200 dollar arzon qilib beramiz aka. 100 dollar 200 dollar qilib beramiz. Barakasiga 9 mingdan. Shunda 8800 daga mo'ljal bor. Yana gaplashiladi. Nasiya. Barter. Mana naqdmi? Faqat naqdga. Dokumentlar joylar. Gem bera olasizmi? Mana siz cho'kkan. Dokument muammosi yo'q. Nomer bering. 95lik. 380. 01. Aha. 91. 0191. Charchamang akajon, bozoringiz bersin. Ko'ringlar, Lacetti 1.6 avtomatik shxivozlari. So'raysizlar, ko'rasizlar, savdo qilasizlar, bitadi, xudo xolasa. Nomerlarni olib qo'ydik. Rahmat. Behijolat ko'raveramiz. Gentra avtomat. Sizdan boshliq. Ko'rsak bo'ladimi? Yili probegi. 23 yili. Yurgani? 1400 km. Endi yotibdi 1 yildan beri mashina. 1400 km yurdi. Nima ish bo'ldi olgandan keyin? Chexol polik tonirovka qilindi faqat. Bo'ldi. Ikkita old eshik, orqa. Orqa eshik. Orqa yo'qmi? Bo'ldi. Metan nimasi bor? Texpas ko'rilgan metan. Ha, demak shu joyini sozlagan ekansan lekin. Xo'p, demak abezlari bor. Metanga ruxsati bor, metan qo'yilmagan, lekin ya'ni o'sha bu ham olib metan qo'yilsa bo'lmaydi. Hakim aytdi, muammo bo'lmaydi, xullas. Girma 3. Qayerda akajon mashina? Ko'kdala. Ko'kdala. O'z nomingizda ham mashina? Xohlasa generalni olib ham haydavorsin. Muammo yo'qmi? Gaplashamiz. Kelishiladi. Endi pachka masla turibdi. Ana ke, salondan bir qulaga olganmiz. Qaysi oy chiqandingiz? 23. 23 avgust. 23 avgust. Demak, yoshidan o'tdi bu mashina. Shunaqa. 1000 kilometrdan oshiqroq probeg, zavod holat turibdi. Luk, diska, abiz, hamma narsasi bor. Nech pul qilib bera olasiz? Dehqon o'zingiz mashinangizmi? Tirichilik emasmi? Bir niyat qilganlar bo'lsa, pul yo'q. 210. Taqalganimi? Nechchi bermadingiz? 205. 205 bo'lsa zo'r chiqibdi lekin narx. 205 naqd so'radimi? Opsatorlar so'radi. Savdoga demak, nomeringiz bering. 99. 99 lik. 685. 685. 4507. 4507. Charchamang, bozoringiz bersin. Ko'ringlar, savdolashasizlar. Endi bank qilsanglar ham bo'laveradi, qiziq yo'q. Gaplashiladi xullas. Xo'p, bu tarafdan aralashtirib qisqagina birinchi qismni yakunlaymiz. Ikkinchi qism Cobalt'dan bo'ladi. Kanalga obuna bo'lib, laykni bosib, poddeshka qilib turasizlar. Cobalt qator juda ham gavjum bo'lgan. Podeshka qilib turganlar, hammaga rahmat. Yozinglar, narx navolar qanaqa, bizda qanaqa kamchilik bo'lyapti, qanaqa mashinalardan sizga chiqaraylik. Podeshka qilib turinglar, biz xizmatdamiz. Yaxshi kunlarda ko'rishib nasib qilsin deymiz. Rahmat hamma.